Vodiydan, Namangandan, Uychidan tashrif buyurgan o'yinimiz ishtirokchisi Bahodir Dadaxonovni so'nggi imkoniyatlari. Hoji onamiz hayajonda, kelin poshsha ham hayajonda. Butun vodiy, butun Namangan qo'llab-quvvatlayapti. Studiyaga tashrif buyurgan muxlislar ham olqishlashmoqda. Oxirgi imkoniyat, ko'ramiz. Bugun sizga nima yozilgan? Hayajonli lahzalar va ko'r menam, kuy menam, qara menam. Men o'zim e'lon qilaman. Demak, ko'rsatuv bosh homiysi LT savdo belgisidan Spark avtomobili. Tabriklaymiz. Qani hoji ona. Mana hoji ona bo'larkan-u mana. Ana tabriklaymiz. 262-avtomobil Namangan Uychi, tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Xo'p, ana endi bitta hoji ona to'y deb bo'lsin, qarsaklar bo'lsin. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Farishtadek yoyib 40 quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib 40 quloch, davralarda o'ynasin onam. Tabriklaymiz, qarsaklar.